assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar hujayra haqidagi qisqacha video darsligimizga xush kelibsiz tirik organizmlarning eng kichik tuzilish birligi hujayra sifatida e'tirof etiladi lekin tabiatda shunday organizmlar borki ular hujayralardan tashkil topmagan demak tabiatdagi organizmlar hujayrasiz va hujayrali organizmlarga ajraladi hujayrasiz organizmlarga viruslar kiradi viruslar hech qanaqa hujayralardan tashkil topmagan lekin ular ham tirik organizmlar guruhiga mansub hujayraviy organizmlar esa ikkita guruhga ajraladi yadrosi bo'lmagan prokroidlar va yadroga ega bo'lgan eukariod hujayralarga ajraladi demak hujayralar yadrosining bor yoki yo'qligiga ko'ra prokroid va eukarodlar guruhiga ajraladi prokroit organizmlarga bakteriyalar va ko'k yashil suv o'tlari kiradi ekorot organizmlarga esa zamburug'lar o'simliklar va hayvonlar kiradi ya'ni ularning hujayralari yadroga ega endi prokroid va evukorit hujayraning o'xshashlik va farqli jihatlarini taqqoslash metodi yordamida ko'rib chiqamiz prokroit organizmlar yadroga ega emas ekorot organizmlarning yadrosi bor prokroid organizmlarning dnksi halqasomon ko'rinishda ekorod organizmlarda ipsimon ko'rinishda bo'ladi prokroidlarning dnksi oddiy ya'ni xromosomasi faqat dnkdan tashkil topgan ekorodlarning xromosomalari ya'ni dnk murakkab chunki ularda xromosomasi tarkibida dnk tashqari oqsillar ham bo'ladi prokroidlarda membranali organoidlar yo'q ya'ni hujayraning tarkibiy qismi bo'lgan organoidlar prokroidlarda membranali tur uchramaydi evukariodlarda esa membranali organoidlar bor prokroidlar amitoz usulda bo'linib ko'payadi evukariod hujayralar mitoz va miyoz usulda bo'linib ko'payadi prokroidlar faqat bir hujayrali bo'ladi eukariodlar esa bir va ko'p hujayrali tuzilishga ega bo'ladi endi ularning o'xshash jihatlarini ko'rib chiqamiz ikkalasida ham xromosoma sitoplazma ribosoma va plazmatik membrana bor ya'ni ekorod va prokrod hujayralarida ham mana shunday to'rtta tarkibiy qism uchraydi va vakola endi o'simlik va hayvon hujayrasining farqli va o'xshash jihatini ko'rib chiqamiz o'simlik hujayrasida ham hayvon hujayrasida ham yadro sitoplazma va plazmatik membrana bor demak o'simlik va hayvon hujayrasi uchun umumiy bo'lgan tuzilmalar yadro sitoplazma plazmat membrana ya'ni ikkala hujayralarda ham bor lekin faqatgina o'simliklarga xos bo'lgan hujayra qismlariga selluloza qobiq ya'ni o'simliklarning hujayrasi tashqi tomondan qattiq pishiq selluloza qobiq bilan o'ralgan bundan tashqari o'simliklarda xlaraplas bor va yirik vakolalar bo'ladi endi jadval yordamida taqqoslab chiqamiz demak o'simliklarda qo'shimcha selluloza qobiq bor hayvonlarda yo'q o'simliklarda plastidalar bor hayvonlarda yo'q o'simliklarning vakolasi borgan sari yiriklashib boradi hayvonlarniki esa faqatgina qisqaruvchi va hazm qiluvchi vakolalar bo'lib ular mayda shakli o'zgarmaydi o'simliklarda zaxira modda sifatida kraxmal to'planadi hayvonlarda esa glikogen zaxira modda sifatida to'planadi o'simlik hujayralari bir biriga qobiqlari yordamida birlashadi hayvon hujayralari esa o'simtalar yordamida birlashadi endi yadro plazmatik membrana va sitoplazma o'simlik va hayvon hujayralari uchun umumiy bo'lgan tuzilmalar hisoblanadi endi hujayralar aytib o'tdikki tirik organizmlar hujayralardan tashkil topgan hujayralar yig'ilib o'z navbatida to'qimani hosil qiladi ya'ni tuzilishi kelib chiqishi vazifasi jihatdan o'xshash bo'lgan hujayralarning yig'indisi to'qima deb ataladi to'qimalar yig'ilishidan organlar hosil bo'ladi organlardan esa organlar sistemasi kelib chiqadi masalan og'iz halqum qizlo'ngach oshqozon ichaklar mid bezi jigar hammasi birgalikda hazm qilish a'zolarini hosil qiladi ya'ni bir nechta funksiyasi jihatdan o'xshash bo'lgan a'zolar organlarning yig'indisi organlar yoki a'zolar sistemasi deb ataladi hujayra haqida yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotlarimi shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat